Assalomu alaykum, Rustamjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni doimiy ravishda kuzatib, qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalar. Bugungi sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan, xudo xolasa, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Yangi partiyalar Bekzodbek akamizdan bo'ladi. 3-iyul 2026-yil aka-ukalar, yoshidan, sifatlisidan, eng muhimi puli arzonidan so'ragan aka-ukalarimizga xudo xolasa bugungi 10 boshdan oshiqroq buzakchilarni ko'rsatib o'tamiz. Haqiqiy zot ishqibozlari uchun aka-ukalar, mana arqonga tushmagan variantlardan ham bor. Laykni bosib turaverasiz. Assalomu alaykum. Chimsiz aka. Charchamang. Assalomu alaykum, Rustamjon kanalining ashaddiy obunachilar, hurmatli obunachilar, xudo xolasa yangi partiyalarimiz yetib keldi. Mol qilishga, sigir qilishga, boqaman degan akalarimiz bo'lsa, xudo xolasa xunojilar yaxshisi kelgan. Hop, 13 boshmi molimiz bor, xudo xolasa, dalabopidan deysa, maydasidan ham bor, xudo xolasa. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursin. Narxlarni o'ta qulay qilib beramiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Mabodo 15 ta 20 ta kiradiganlarga yana bor ha. Ha, bor, serob, xudo Gap xolasa. yo'q. Qaysi tomondan boshlaymiz? Hop, kattasidan boshlayveramiz. Har birini yema ochmalari sinovdan Yema o'tdimi? ochma sinovdan o'tdi, xudo xolasa. Uyga borgandan keyin bir hafta sinab olishaveradi. Bo'ldi. Dastlabki xizmatlari? Dastlabkasi vodiy bo'ylab bitta olganga ham, 10 ta olganga ham kelishda beraveramiz. Qorin. Qonnini ko'ryapsizmi? A jonivor. O'zi shundan bilsa bo'laveradi, o'zi yeb ichishiga o'ylanishmas, xudo Yapaloq xohlasa bo'lib mollarni, qolibdi. aka. Mana, birinchisiga aka ukalar boshlayverdik. Siz Yerigidan laykni bosib xudo qo'ying. xohlasa mana aka. Kattalari. Biruv nechi ekan bular? Biri 10 ga yaqin bo'yi. Biruv 10, ha? Biri 10, biri 5 plyusga olishaversin. Bo'yiga Bo'l. talashmayman. Molni sifat holatiga pul bersa bo'ldi uka mana. Ostlarni ham bir ko'rsatib qo'ying molni. Gap yo'q. Yelkasi, Voy voy. beli o'ta yo'g'on narsa mana. Ammo haqiqatan Bo'ladigan yerkan narsa. ha mol ha. Ha, nimani bersa yeb ko'radi. Yerkan. Qorinni qarang, qorinni. Ikkala tomondan ham osilib yotibdi. Mana shunaqa yeydigan mol boqsa bor, haqiqatan ham maza qiladi odam. Haydab Qarang, qo'ying. tuyoqlar ham. Tuyoqlari ham stakan tuyoq ekan, hammasi xudo xolasa. Chertib chertib saralab olingan mollar. Yakka o'zini aytamizmi? Ha, o'zi bu. Bo'ldi. Yengil yengil qilib, aka bo'ladigan qilib, ha, imkon qadar, ha. Rustamjon, tortishib o'tirmayman. Bilasiz, hali yengil yengil qo'yamiz, sotamiz xudo xolasa. 100 Maqsad so'm tushib sotish. gapiring. To'g'risi gapda. Tusholsangiz agar. 15, 16 deb anaqa qilish kerak yo'q-ku. Hop, 14 million so'm xayri kam bor. 14. Telefon qilish Ha, yana savdosi bor. 15 deb sizga ham 1 million To'ppa to'g'ri. 500 ming o'tish kerak yo'q. To'ppa to'g'ri. 14 savdosi bor. Ha? 14 million so'm savdosi bor. Bo'ldi. Ketdik navbatdagilar. Ishqiboz bo'lgan odam aka ukalar aloqaga chiqa olasizlar. Quloqda Keyingilari ini ham mana bor ekan. ikki dona bir jupidan mana. Ostilarini ham ko'rsatib qo'ying mana shu molni. Ay, gap yo'q. Yaxshi xudo xolasa. Oppoq ekan. Hammasini Orqa xudo xolasa yaxshi. Imkon qadar yechib, hamma ko'rsatamiz ilojini boricha. Mana buni ham yemoq ichmoqdan o'ylanishmas mana. Qonnini ko'rsin molni. Zo'r chiqibdi buni ham. Mana. Nima uni bersa yeb ko'radi jonivorlar mana. Ketdi ishqibozlari uchun aka Xudo ukalar. xolasa. Mana shular. Orqa korobkasi butunidan. Oldim, torting. Nechtasini aytamiz? Ikkalasini bir juft qo'yib beraman Bu. aka. Bu birinchisi, Bu birinchisi, Mana mana shu ikkinchisi. ikkinchisi mana. Orqasi kengidan aka ukalar. Orqasini ko'ngil kengligiga ham ahamiyat bersin. O'ta yo'g'on narsa bu. Gap yo'q. Ha. Bu ikkinchisi. Mana, qara. Mana. Laykni bosib qo'ying, layk. Ikkalasini bir juft qo'yib beramiz uka. Bularni bo'y basti 1 metrdan ziyod bular ham. 1.5 ga yaqin chiqadi. 1.5 chiqaveradi. o'zi. Bu. Nech puldan? Hop, ikkalasini Tushib bir tushib yerda gapiravering. olishsin. Ikkalasini yo'lida qilib yo'lida kelgan yo'lida qilib sotaman uka. Hop, 12 milliondan berishsin, o'tib beraman. 12 dan 12 million yana so'mdan savdosi bor. Yana savdosi bor. Gap yo'q. 1.5 ga yaqin mollar aka ukalar 12 million 12 million so'mdan. so'mdan. Xo'p, navbatdagilar. Bu yoqda endi sifatli mol olaman degan obunachilarimiz uchun mana. Фирменный lar, ha. Olib porodadan. Qarang. Gap yo'q. Molni kalla boshlari ham hamma yo'q zo'r xudo xolasa. Mana. Molni yurishlari, tuyoqlari hamma yo'g'ini ko'rib olishsin. Bo'ylari 1.5 buniki ham. Mana. Ishqibozlar uchun aka ukalar. Mana kallalari ham o'ta yosh narsada, hali shox qotmagan. Yosh buzuq. Bunisini ushlayapti. Mana buni sheriga mana ko'chatcha mana edi mana. Paroda. Buni bo'yi 1 metr chiqsa kerak. Undan ozgina bo'yi pastroq, lekin ko'chati boshqa narsa aka. Sutga to'ygan buzak ekan, Ha, haqiqatan. Korobkasi zo'r mol. To'rt burchak. To'rt son narsa. Kalla Arg'amchiga boshi. tushmagan. Mana aka ukalar. Ishqibozlari bo'lsa, Molni oldi ham, orqasi ham hamma yo'q zo'r xudo xolasa. Kelishi ham buzuq. Mo yelkasini ko'ring. Yo'qolligini. Bo'ladigan narsa xudo xolasa. Jupiga. Ikkalasini bir jup olishsin. Hop, 12,5 nari bermas. 24,5 berishadi, ketdi. Jupiga 25 emas, 24,5. 25 emas, 24 million 500 ming so'm ketaveradi. Yana savdosi Tanlab bor. olishga 12,5 million so'mdan tanlab olishaveradi. Jupiga Xoh, olsa xohlaganingiz. 24,5. Lekin ikkalasi Kami ham haqiqiy to'rt burchak ekanlar, bo'ladigan narsalar ekan. Aka ukalar, Xudo xohlasa tarbiyalab sigir qilib olishsin, maza qilib yaxshi mol bo'ladi ikkalasi ham, xudo xohlasa. Bunisi undan kattaroq, bunisi undan Bunisi kichikroq. ozgina suyakliroq, bunisi ko'chatliroq. To'g'ri. To'g'ri gap. Kimdir Bir-biriga to'g'ri suyakliroq, keladi. kimdir sifatliroq. To'g'ri. Xo'p, navbatdagilar. Holatiga qarab. Mana yerda bir jup uka qizil Estonni tozasidan zo'ridan boqaman degan obunachimizda bir jup. Ikki dona. Mana qarang, ikkalasi egizak desa ham bo'laveradida. Egizak ekan o'zi. Tanlangan jonivorlar. Rangi bir xil ekan deyarli. Qarang, kipriklarigacha. Joning sog' ko'ring. Orqa boshlari ham o'ta zo'r, korobkasi mol, qarang, to'rt burchak. Mana shu molni ostini ham ko'rsatib qo'yinglar. Bu birinchisi, ha? Ushlab turing. Ushlab turing, ha. Sherigi Ikkinchisini ham mana. sheyga olib chiqing. Sherigini Ikkalasi ham yechib tursin, ko'rsataylik. Oyoq qo'llar hamma yo'g'ini ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Mana, Mana ikkinchisi ham ikkinchisi. orqa boshini ko'ring. I apparat. Korobkasi zo'r mollar. Voy voy voy, joning sog'. Bir jup. Olib kel yonima. Aha. Ikkitasi. Yosh ekan hali. Orqasidan haydab. Ikkalasi ham yosh narsalar, shox Bo'zakchalar. qotmagan. Bo'lsa 5 oy, 6 oylik buzoqlar ikkalasi ham mana. Mana egizak aka ukalar. Egizak. Kalla boshi bir xil Hamma edi. yo'g'i bir xil. Orqa sohalari ham tikkanligini ko'rsating mol. Aha. Nechi puldan aytamiz aka? Xo'p, ikkalasini 12 million so'mdan berishadi, xayri kam bor. 12 dan Ha, 12 savdosi million bor. so'mdan savdosi bor. Ha, 12 Bo'ylari dan. 1 metrdan ziyod, 1.5 ga yaqin. Aka ukalar, 12 million so'mdan savdosi bor. Ma'qul kelgan odam telefon qilaveradi. Ketdik Haydab navbatdagilar. qo'yishsin. Xo'p. Keyingilari nechta? Keyingisi mana shu bitta yakka o'zini ko'rsatamiz. Yakka. Novotidan. Novvot rang shved. Novvot rangidan boqaman degan obunachilarimiz uchun bir dona. Puli yengilroq kelgan. Novvotni Yengilroq ham. qo'yamiz endi manalarga aralashtirib bo'ybas shular bilan bir 1 metrga olish olsin bo'ybasini. Novvotni ham durudun rangidan ekan. Orqasidan haydab qo'ying. Ko'ring. Orqa stoykalari ham to'rt burchak narsa janivar. Aha. Tuyoqlari ham hamma yo'g'i stakan tuyoq. Ko'ring tuyoqlarni ham. Xudo xohlasa sigir qilib olishsin, maza qilib boqishadi. Nechi pul? Tepa buni manalar bilan teng qilib 12 million nari bermas. Xo'p, 11,5 berishsin, xayri kamini qilib beraman. 11 million 500 ming so'm. 11 million 500 ming so'm savdosi bor. Endi go'dasi tepadan ekanni qo'shib qo'ysam endi bo'lmaydi. Narx yengil kelgan, yengil qo'yaveramiz uka. Lekin mana ikkalasi haqiqatdan ham zo'r jup narsa ekanda, bir quroq tashlab bir qo'ygan. par ikkalasi. Bir kishi yoqda xohlasa bitta obunachingizga beramiz ikki qizillarni. Bo'yi ham, yoshi ham bir xil ekan. Xo'p, navbatdagi. Bitta yana ko'chatimiz bor uka mana. Xudo xohlasa mollar hammasi ham zo'r, xudo xohlasa inshaalloh. Qo'ldan kelgancha yaxshisini ilinamiz. Mana ishqibozlar uchun aka ukalar. Mol orqasidan nima deyapti? Ha, joning sog'. Mana qarang. Korobkani qarang. O'ta ideal, xudo xohlasa. Yelkasi ham yo'g'on, boshqacha narsa. Shoxi bor, ha? Shoxi bor, shox endi tikilyapti. 2,5 oy, 3 oylik deb berdi egasi. Mana qarang mana, shox endi tikilyapti. Bor. To'qolmas. Yakka o'zimi? Yakka o'zi bu ham aka. Bor. Hop, narxi 11 million 200 ming so'm berishadi, xayri kamini qilib beraman. 11 million 200. 11 million 200 ming so'm, ha. Mana ikkalasini olsa 11 dan ketavermaydimi? Qaysi ikkovi? 11 million 200 dan. 11,5 nima? 11,5 ga 11 million 200 ming. 11 million 200 mingdan ikkalasi. Bo'ldi, ketaveradi, ikkalasini olishsin. Ketaveradi. Mana, ikkovini bir yerga oldim desa qarang, hozir o'ylab 11 million so'mni olishsin mana. 11 danmi? 11 million so'mni olishsin. Ay, gap yo'q. Aka ukalar. Arzon bo'lsa, Ketdi. arzon bo'lib tursin. Ikkalasini Ishqibozlar jipib uchun. olishsin, ha. Xo'p. Yakka Navbatdagilar. yakkaga 11,5 ga 11 million 200 ming. Bor. Bu o'zini qo'yamiz. Bu ham yakkami? Bu yakka o'zi mana. Aha. Mana stoykani qarang. Stoykasi, yerda ishtisi o'ta zo'r mol. Qorinli holatda. Qorinda zo'r chiqibdi. Oq quloq oqtim shu variantidan haydab qo'yish zarur. Mollar endi arg'amchiga tushmagan, yosh narsa hammasi ham. Taysallab turadi, iloji yo'q. Ha, shunday, ey, sut emib yurgan mollar-da. Lekin o'tmacha kirgan bular. bular. Rosmana tushib bo'lgan. Ha, Qonini ko'ring. Rostmana tushib bo'lgan. Qonini ko'ring jonivarni. Quruq somon mana shunchalik chiqyapti. O'zi sutdan keyin bir ozib oladi-yu. Ha, Shu ozib piliska yurgan varianti. Yurgan variantida hammasi ham xudo xohlasa. Qorinni qarang, gumbullab chiqibdi, ey joning. Xo'p, buni o'zini qo'yib beramiz Rustamjon. Nechi pul? Xo'p, bo'ladigan narxini qo'yib beraymi? Ha, dangal gapiring. 10,5 11 emas. 10 million so'm ozgina o'tib beradi. Yo'q, oy. 10 million. Haqiqatdan ham arzon. 10 million so'm ozgina o'tib beradi. 10 million so'm aka Real. ko'ra. Vodiy bo'ylab dastlabkasi vodiy bo'ylab. Narxi arzon bo'ldi. Yengil kelgan, yengil sotamiz uka. Xo'p, navbatdagi. Bu yog'ida 3 dona puli yengil edi uka. Ashvetchan bitta yechib aylantirib Shvedchani qo'ying. Qarang. Rangini, tozaligini qarang mana. Uchta aka ukalar. Birinchisiga Bo'ylari shvetsiyamiz. 85 ga hisoblab olishaversin. 85 plyus asli. 85 ga beraveraman. Molni sifat holatiga pul bersa bo'ldi mana. To'qol shekilli, Tozasidan uka. Bitta ko'ringchi. To'qol ekan. To'qol. To'qol varianti. Mana shvedchani Hamma yo'g'ini ko'rib olishsin mana. To'qolidan izlaganlarga. Rangi ham, Oq quloq, o'zi ham toza, oq xudo xohlasa. Tumshuq, rangi tozasidan. Ushlab turibmiz. Jonivor. Bu birinchisi uka. Hop, ikkinchisiga mana qorasidan mana. Xo'p. U ham to'qol shekilli. Buni shoxi bor. Shoxi bor, bor. Ha, 2,5 oy, 3 oylik buzov bunisi. Lekin orqa korobkasi zo'r, xudo xohlasa molni. Shvetsha qator. Mana. Mana ishqibozlar uchun aka ukalar. Jonivar. O'ynoqlab turgan narsa yaxshi-da, To'g'ri. Sog'lom bo'ladi. O'tga kirgan ekan, lekin bu ham. Xashakka kirib bo'lgan hammasi ham. Bitta sut emishga man shved tavsiya qilamiz hozir. Qolganini sut emishga garantiya bermayman. Bor. Ha, mana semishi mumkin. Omon, mana shu mol emsa bori yomon ketadi mana shu. Bilmayman. Ha, mana ham emorsa kerak. Bu ham emishi mumkin. Demak, Bor. enasidan ajragan u ham. Shunday. Mana uchtaligimiz uchinchisi aka ukalar. Mana uchinchisi mana. Kalla Eng boshini kattasi qarang. mana shu mana. Suyak, suyakliroq Aha. deganim. Ha. Mana mol. Voy, Kalla boshlari ham o'ta chiroyli, xudo xohlasa. voy, gap yo'q. Nech pul? Uchalasi. Hop, uchalasini Rustamjon qochirmayman. Kelishtirib, ha. Dangal gap. Bir yerda olishsin, 8 million 500 ming so'mdan dastavkasini vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. 8,5 ha? 8,5 million so'm. Bo'yi ham 85, narxi Bo'yi ham ham 85. 85, narxi ham Ha, 85. gap yo'q, zo'r bo'ldi. Aka ukalar. 85 plyus asli bo'yi, lekin Ha. 85 ga bo'lib olishaversin. Men mana molni bo'yiga talashmayman. Mana Sifat shu holatga molni pul bersa lekin bo'ldi. 10 million abadi ham Bo'ladigan narsa. ketsa Ya, narx bo'laveradi. o'zini so'rasa 9 ga o'tib beraman. 9 9 ga. million ham emas, o'tib beraman. Bo'l. Aka ukalar, Yakkaga. ishqibozlar uchun ketdi. Aka ukalar, laykni bosib qo'yasiz, xudo xohlasa поддержка dan ayamay turasiz. Bugunga shular, ha? Xudo xohlasa shular. Qaysi molimiz narxi o'zi to'g'ri kelgan bo'lsa telefon qilsin, qolgan ma'lumotlarni Telegramdan tashlab beraveraman. Gap yo'q. Aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar, imkon qadar 24 soat aloqadamiz. Kelib ko'raman deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladi. Saroydan 5-4 kilometr, ha? 3 kilometrmi? Ha, 1,5 kilometr chiqadi. Saroy sentriga kelib shuni telefon qilsangiz, aka ukalar, 1,5 kilometr radius atrofida. Laykni bosib aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.